Nexia 3 mashinasini olib qo'yganmiz, akalar. Шаровой lari, наконечник lari o'zi ham ado bo'lgan ekan. И bu yoqda балка, втулка lari ham chirib ketgan ekan. Полицейский dan o'tganda qirch qirch qilib ovoz chiqarayotgan ekan, jigarlar, qaranglar. Наконечник larini qo'yib, шаровой larini qo'yib, вообще mashinani yumshoq yuradigan qilib beryapmiz, jigarlar. U yoq taraf ham, bu yoq taraf ham шаровой, наконечник lar almashyapti. И bu yoqda eski втулка sini mana ko'rishlaringiz mumkin. Вообще chirib ketgan ekan, boru, jigarlar. Yangi втулка lar qo'yib, балка sidagi ovozlarni ham yo'qotib, go'zal holatda qilib beramiz, og'aynilar. Qaranglar. Mana, xudo xolasa, yangisi, mana o'zini eskisi, chirib ketgani. Mana farqini ko'rishlaringiz mumkin. O'rtasidagi bo'rtikchasi turibdi-da, bu eskisidagi yo'q, chirib yo'q ketgan, chirib ketgan. Xudo xolasa, hammasini qo'yib, go'zal holatda qilib beramiz, jigarlar. Ha, yana nima qilib beramiz, aka, bu mashinaga? Bitta развал ham qo'yasizmi shu yerda? Yo'q, mumkin emas bu joyda. Развал mumkin emas bu joyda qilish, ha? Apparatga borish kerak, ha? Xo'p, yana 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 nima qilamiz, og'aynilar, qaranglar. Xullas, mana shu ikkita шаровой, ikkita наконечник almashtirib, qolgan joylari yaxshi ekan, xizmat qilar ekan. Bu videoni Nexia 3 akalarga jo'natib, like, подписка bosib qo'yasizlar.